Bizde birinci prezidentimizde bu yüreğide bor idi. Bu muhakeme hem bugün. Hatta bunda taklif ve bunda mülahaza cüda küçük kuruqta bosayan cüda köpçilikde sekin sekin kamrap agan. Çünkü uşa müstakillikde dastlabki yıllarda yok. Toshkent şahrını tabii ki yakın geleceğde kengayishi kerakligi, katta kuruluşlar, ko'p kuruluşlar bo'lishi taxmin qilingan bir paytda Toshkentda hatta muhtaram İslom Karimov bir shiorlari bor edi. Qurmay turib buzmaylik degan. Endi buzish albatta mustaqillikni dastlabki yillarida juda og'ir qadam edi. Shuning uchun poytaxtga yangi makon izlash haqida dastlabki fikrlar bo'lgan. Hatta İslom Karimovni o'sha muhokamada Samarqand haqida gap bo'lishi mumkin emas deganlari meni qulog'imda ostida hozirga jaranglaydi. Buni ikkita sababi bor deganlar. Birinchidan, Samarqand nihoyat darajada tarixiy shahar, poytaxti Samarqandga ko'chirilishi albatta bu tarixiy obidalarga zarar keladi degan. Bu haqda gap bo'lishi mumkin emas deb. Ikkinchisi, Samarqand meni tug'ilgan yurtim bo'lgani uchun ko'p odamlarda noto'g'ri talqin keltirib chiqaradi. Poytaxtni Samarqandga İslom Karimov o'zini yurtiga ko'chirdi degan taxmin kelib chiqadi. Bunga yo'l qo'ymaymiz deganlar, lekin falon joyga ko'chirish haqida uzil kesil qaror va umuman bir nuqtaga kelingan emas. Chunki mamlakatda keyin juda katta og'ir tashvishlar boshlanib ketdi. Mana shu masalalar kun tartibiga qo'yilganda ochiq gap bir muncha osoyishtalik edi. Keyin mamlakatda tabiiyki 90-yil yillar tarixini biladigan odamlar mamlakatda bir notinchliklar va oxiri o'sha talabalar shaharchasidagi to'palandan keyin bu narsa mutlaqo to'xtagan.